Islom Karimov o'lgani haqida ilk bor Eltuz nashri 2016-yilning 29-avgust kuni bir-biridan mustaqil manbalar tasdiqiga ko'ra xabar bergan edi. Shu kuni 27 yil O'zbekiston prezidenti bo'lgan Islom Karimov soat 18:30 da Toshkentning Lunacharskiy dahasidagi davlat statsionarida olamdan ko'z yumgan edi. Bugun Eltuz ayni seriyada chizilgan karikaturalar to'plamini e'lon qiladi. Karimovning na o'lik, na tirik ekani davlat siri darajasida maxfiy qolarkan, bir narsa yaqqol ko'zga tashlanadi. Mamlakatning taqa-taq berkitilgan ichki va tashqi chegaralari. Hatto o'limidan so'ng mustaqillik kuni munosabati bilan dunyo mamlakatlari rahbarlaridan Karimovga kelgan xatlar rasmiy matbuotda e'lon qilindi. Prezident o'limidan bir hafta o'tib ham uning hamon tirikligi, sog'lig'iga duoda bo'lishga chaqiriqlar tinmadi. Karimov o'limidan so'ng o'zbek ijtimoiy tarmog'ida uning shaxsini ilohiylashtirish motivlari avj oldi. Barcha diktatorlik jamiyatlarida kutilgan hol ro'y berdi. Ba'zilar majburiy, ba'zilar ixtiyoriy tartibda ma'raka statistlari qatoriga turishdi. Hatto Karimov ijirg'angan dangasalar, Rossiya ko'chalarini supurayotgan mardikorlar ham bu jabhaga qo'shildi. Karimovning to'ng'ich qizi Gulnora Karimovaning chet elda muzlatilgan pullari endi kimga qaytariladi degan savol o'rtaga chiqdi. 1897-yili qurilgan tarixiy Jo'rabek masjidi Karimovning kenja qizi Lola va kuyovi Temur Tillayev tomonidan ta'mirlanib, unga Islom ota nomi berildi. Moskva shahar hokimi Sergey Sobyanin 2017-yilning 27-oktyabrida Rossiya poytaxtining Yakimanka tumanida Islom Karimovga haykal o'rnatish haqida qaror chiqardi. Prezident Shavkat Mirziyoyevning Karimovga haykallar o'rnatishi taklifi ortidan Toshkent, Samarqand va Qarshida haykallar o'rnatildi. Bundan tashqari diktator qabri ustiga maqbara ham quriladigan bo'ldi. Islom Karimovga yodgorlik yaratish bo'yicha 2017-yilgi tanlovda o'zbekistonlik haykaltarosh Ilhom Jabborov g'olib chiqdi. Islom Karimov o'rniga prezident bo'lgan Shavkat Mirziyoyev 2017-yilning 22-mart kuni davlat tashrifi bilan Ostonaga keldi. Karimovning o'limidan bir yil oldin Qozog'iston prezidenti Nazarboyev bilan chimbuloqda tushgan fotosurati Rassom Tuz uchun mavzu bo'ldi. Rassom Tuz O'zbekiston birinchi xonimining Amerikadagi Kapitoliy maydonida o'rnatilgan yodgorlik toshi yonidagi ichki kechinmalarini o'zicha aks ettirdi. Islom Karimovning xotini ham shu yo'ldan o'tmaganmidi? O'limidan 1-2 yil burun ham Karimovning o'lgani haqida har xil xabarlar tarqalgan edi. Jumladan, ijtimoiy tarmoqlarda 2015-yilning 17-noyabrga o'tar kechasi Karimov yurak o'ynog'idan o'ldi deya tarqalgan xabar tasdig'ini topmagandi. Karimovning o'limi rasman 2016-yilning 2-sentyabrida e'lon qilingan.